Men turmushga chiqsam. Kimga turmushga chiqsam ekan? Men adashmasligim kerak. Nima bo'lganda ham men adashmasligim kerak. Va bittagina mana shu uzuk mening hayotimni belgilar ekan, men adashmasligim kerak. Hurmatli ota-ona, hurmatli onajon, hurmatli qizaloq, siz adashmasligingiz kerak. Men turmushga chiqaman va shu yo'lda adashmaslik uchun menga qanday bilimlar kerak? Deb nomlangan kursimizning mazmuni ham shunda. Siz turmushga chiqadigan insonni taniy olishingiz kerak. U kim? Xavfdan ogoh bo'lishingiz kerak. Bizning maqsadimiz ham shunda. Siz turmushga chiqadigan inson. Sizning hayotingizga xavf tug'dirmasligi kerak, adashmasligingiz kerak. O'sha insonlarni tanitish sizni xayoliy orzularga, sevgiga va mening idealimdagi inson degan miyangiz ichidagi bilimlarga yana bir karra bilim bermoqchimiz. Hurmatli ona, hurmatli qizaloq, bizning ushbu kursimizga a'zo bo'lib va biz berayotgan bilimlar bilan psixopatlar, sotsiopatlar, sotsiofoblar psixikasida sizning qizingizga xavfli bo'lgan insonlarni tanib olish, sizning qizingizga to'g'ri keladigan insonlarni bilishda bilim va muammoli vaziyatlarda ko'plab keyslar bilan yechim topishni o'rgatadigan uzoq yillar davomidagi bilimlarimiz asosidagi ushbu kursni sizga taklif qilaman. Kurs davomida nafaqat og'ir xarakterli insonlardan uzoqlashasiz. Siz to'g'ri tanlov qilasiz. Sizning hayotingizga, qizalog'ingizning hayotiga kirib kelgan insonni tahlil qilishni o'rganasiz va farzandingizni ichki tug'yonlariga yechim bera olasiz. Onajon, hurmatli qizaloq, bu siz uchun ajoyib imkoniyat. Ushbu kursga yoziling. Ushbu kursimizda siz turmushga tayyormisiz? Sizning hayotingizga kirib kelayotgan ushbu uzukni tutgan insonni kimligini aniqlashni bilasizmi? Sizga qanaqa ko'mak kerak? Uchrashuv, o'zingizni taqdim qilish, to'ydan oldingi kelishuvlar, to'ydan oldingi urushib qolish janjallar yoki siz hammasiga ruhiy tanangizni o'zingizni tayyorlash uchun bilimlar olishni taklif qilamiz. Marhabo. Biz va bizning bilimlarimiz siz bilan. Men turmush quraman. Men turmushga chiqaman. Men qizim tanlovida adashmayotganligini ilmiy baholay olaman deyishga qurbingiz yetadi. Biz bilan birga bo'ling. Ushbu kursda barcha bilimlarni egallang hamda savol-javoblarda malakali psixologlardan yechim topasiz. Ushbu kurs nimaga inson sevib qoladi? Hamda kelin va kuyov tanlash san'ati kitoblarim asosida hamda har kungi sizga beriladigan vazifalar. Men turmushga chiqaman kundaligi asosida olib boriladi. Har bitta bilimlar asoslangan. Albatta sizning hayotingizda, sizning oilangizga kirib keladigan bo'lajak kuyov yoki bo'lajak kelin timsolida
sizga quvvat bo'ladi. Quyidagi raqamlarga murojaat qilasiz. 95lik 166 26 62. Va ushbu videoni tagida plus qo'ysangiz, biz o'zimiz sizga aloqaga chiqamiz. Men turmushga chiqaman kursi mana shu internet sahifamizda yoritilgan. Bu sahifada sizga beriladigan vazifalar, darslar, jonli efir hamda modullarning tartibi, darslarning ro'yxatidan boxabar bo'lasiz.